Assalomu alaykum. Bugun O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi huzuridagi yo'l qurilish ishlari sifatini nazorat qilish inspeksiyasi tomonidan 2022-yilning 5 oyi davomida yo'l ishlarini bajarishda aniqlangan kamchiliklar, qolaversa sun'iy inshootlar, ya'ni ko'priklar va yo'l o'tkazgichlar monitoringi natijalari hamda murojaatlar bilan ishlash holati to'g'risida ma'lumot bermoqchimiz. Dastavval umumiy ko'rsatkichlar haqida to'xtaladigan bo'lsak, O'zyo'l inspeksiya tomonidan joriy yilning yanvar-may oylari davomida yo'l qurilishi obyektlari hamda yo'l qurilish materiallari, buyumlar va konstruksiyalarni ishlab chiqarishda texnik jihatdan tartibga solishga oid normativ hujjatlar talablariga rioya etilishini nazorat qilish yo'nalishida 2334 ta obyektda nazoratchilar o'tkazildi. Natijada 3990 ta qoida buzilish holatlari aniqlanib, ularni bartaraf etish bo'yicha buyurtmachi, pudratchi, loyihachi va tashkilot saqlovchi tashkilotlarning mas'ul xodimlariga 2481 ta bajarilishi majburiy bo'lgan ko'rsatmalar berildi. Sun'iy inshootlar, ya'ni ko'priklar va yo'l o'tkazgichlar monitoringi natijalari to'g'risida to'xtaladigan bo'lsak, 5 oy yakuni bo'yicha jami 80 ta obyektda nazorat ishlari o'tkazildi. Ularning 9 tasi qurilish, 45 tasi rekonstruksiya, 25 tasi mukammal va 1 tasi joriy ta'mirlash obyektlari hisoblanadi. Nazorat tadbirlari natijasida aniqlangan 212 ta qoida buzilishlarini bartaraf etish bo'yicha qat'iy choralar ko'rildi. Joriy yilning o'tgan 5 oy davomida avtomobil yo'llari foydalanuvchilaridan kelib tushgan 67 ta murojaat joyiga chiqib o'rganildi va natijasi bo'yicha quyidagilar amalga oshirildi. 31 ta murojaat bo'yicha aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha tegishli ko'rsatmalar berildi. Ko'rsatma talablarini muddatida bartaraf etmagan 3 ta holat yuzasidan mansabdor shaxslarga nisbatan tegishli choralar qo'llash bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. 7 ta holat bo'yicha 468 million so'mlik sifatsiz bajarilgan qurilish montaj ishlarini hisobdan chiqarish bo'yicha buyurtmachilarga talabnoma kiritildi. Aniqlik kiritadigan bo'lsak, shuncha miqdordagi pul ishlar sifatsiz bajarilgani bois to'lab berilmaydi. Qolgan murojaatlar bo'yicha ham tegishli qonuniy choralar ko'rildi. Xususan, mansabdor shaxslarga nisbatan tegishli choralar qo'llash va keltirilgan zararni qoplash bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 147-moddasi 1-qismi asosida ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, sud organlariga yuborildi. Bugungi ma'lumotlarimiz ana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur.